Xayrli kech go'zal qizlarimiz, dilbar ayollarimiz. Maslagi bitta ma'lumotni yetkazmoqchiman. NL haqida juda ko'p bor, juda ko'p joyda eshitganmiz. Maslagi bitta profilni qoldirmoqchiman. O'tta nafaqat NL, balki biznes boshlashingiz mumkin, yaxshi uyda turib daromad topishingiz mumkin. Undan tashqari yuz uhodlari uchun juda o'zingizga foydali ma'lumotlar va mahsulotlar topishingiz mumkin va albatta semirib ketish, ozib ketish kabi muammolardan qutulishinglar mumkin bo'ladi. Men hozir atmetka qilib qo'yaman. Qiziqqanlar albatta kirib, maslahatlashib ko'ringlar. Maslahat tekin. Anglizkidan boshlayman xudo xohlasa va menga koreyski til ham juda zarur bo'ldi hozirgi kunlarda. Uchinchisiga nimadir til topishim kerak. Uchta tilni boshlash niyatim bor xudo xohlasa va albatta sizlarga ham maslahat beraman. Xudo xohlasa ertadan o'quvchi bo'laman.